Bu avtomashina? Besharih mashinasi Qoramullaniki. Besharih Qoramullani mashinasi. Gap yo'q. Naqdga 5 ga ketamiz. Necha? Xudo xolasi ukam, chiroyli qilib kelishilgan narxda beramiz deb. Gidravlika Antispress. Qanaqa aka? Motorda rasud, xadovlar, korobkalar. Konkret mashinada kamchilik bormi? Yo'q, xudo xolasi. Mashina kam. Oqtaman ko'rishlarini. Oldi orqa pechat, yurish turishiga javob. Bitta minish kerak xolos, mana. O'rtoq. Daje salonni podarishni nimalari ham bor ekan sumkachalari. Mana zapas balon ko'ryapsizlarmi chizig'ini? Tushmagan damkarga. Yo'q, faqat naqdga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 90li. 586 81 81. 81 81. Bozor necha pul qildi? O'tgan bozor 6 ga bermadi. Bermadingiz. Signallar ishlab yotibdi. Ko'rdingizmi, mana shu port tomonga ham stokalarini ko'rsatdim. Aka mana stoka holatlari. Aka mashina qayerdiki? Qayerdiki? Farg'ona, O'zbekiston. 1000 puli borga chiqadimi? Yo'q, yo'q, 2000 bo'lishi. 2000 puli bo'lsa, qolgan uzvorishga. Bo'laveradi. Aka 2000 naqd pullar bo'lsa, qolgan uzvorishga. 2-3 oyga. Aka naqdga necha pulga bermadingiz endi, sir bo'lmasa? Hamma har xil qilyapti. To'rtta balon qo'ydim. İşlemediğin joyini o'zi yo'q. İşletish kerak. Sportivni o'rtoqlar, Jiguli. Ko'rsizga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Qo'qon mashina bozorida sizlarning xizmatingizga nozir va hozir bo'lib keldik o'rtoqlar. Eng qizig'i Nexia 1, Nexia 2 lardi. Nexia 2 ni 3,5 ming kam bor, 2009 toza mashina. Butun ustiga faqat sariq sepilgan 3300 ga menimcha berib yuboradi. Undan tashqari Nexia 1 ni o'rtoqlar 2001-yil top toza 180 ming yoki 150 ming mi yurgan, xullas 22 yil saqlangan Nexia 1 ni ko'rsatdim. Oppoqdan sizlar so'raganda ham yo'q deb javob berdi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar akalar. Nexia 1, Nexia 2 Qo'qon mashina bozoridan arzonlarini hamda egalaridan va variant yo'llariga ham topib qo'ydi. 2000 puli borga, 1,5 ming puli borga hamda 4000 puli borga toza mashinalarni variantga berib yuboraman. O'zlardan qolar gap yo'q, 100 mingta bo'lishga juda ham harakat qilyapmiz. Kanalga albatta obuna bo'ling, like'larni bosib qo'ying, doim xizmatdaman. Xizmat bo'lsa, kommentariyaga yozinglar aka. 100 mingta bo'lishga oz qolyapti, albatta obuna bo'ling. Rahmat, o'zlarga ehtiyot qilinglar aka. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologik, ginekologik tomonlardan. Mana bu erkaklarning shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi. Erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribulus komplektlar, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Xo'p, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa, farzandlik bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Bismillahir rahmanir rahim. Akalar, ko'ringlarchi, Nexia 2 dan boshladik, Qo'qon mashina bozoridamiz. 2016-yil ishlab chiqarilgan Sons gibrid va konditsionerlar bilan. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraskasi top toza. Yurganichi? 130 ming yurgan akalar, oldi orqa pechat, kraskalar top toza. Xo'p, podravniklarini ham ko'rsatadiganlarga mana podravnik holatlari, mutaman ko'rinish choklari. Xo'p, mana aka. Balon holatlarining ko'rinishi o'rta holatda, ichki holat parokkilar. Generalni beramizmi aka? Generalni beramiz. Xudo xolosa mashina yangidek jalim deyapti. Ko'rasizlar, bu tomon ko'rinishi choq qismlari hamda avtomashinaning ichki salonlari. Ko'ringlar, linonim qilingan, polish tashlangan, eshiklar mana afshepga ko'tarib tushirishlar. Salon luks, o'rtoqlar, ko'rasizlar. Aka, mashinada nima kamchilik bor danni momentda? Minish kerak xolos. Boy aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Uzumsiz aka, bo'lyaptimi? Rahmat, Allohga shukr aka. Bo'lyaptimi ishlar? Xo'p, bo'ladi aka. Mana o'rtoqlar, ko'rasizlar, orqa tomondan yangidek mashinaning ko'rinishi. Bagajlarini ukam bitta ko'rsatadiganlarga mana. O'zini haloli 130 ming yurgan salonlar luks, safshibga ko'tarib yurishlar. Stokalari ham top toza. Nolasa minadigan mashina ekan akalar. Mana. Kaltdami aka? Qani, bitta ko'rilichi, oqtaman ko'rishlarini. Oldi orqa pechat, yurish turishiga javob. Bitta minish kerak xolos, mana. O'rtoqlar. Dahshat. Mana akalar, pollari, gap yo'q. Zapas balon, damkrat kluch, bu pol qismi, oqtaman pollar, zapaslari ham tushmagan yangi, mana balonlargacha. Va gaz balonlari hamda bu tomon ko'rinish choklari. Xullas, mashinani oldi orqasi pechat. Nech pul deyapsiz endi buni, hoj aka?
Bunlar 6800. Numaram 055. Bu olishi sotilishini aytib qo'ydingiz da. 6800. 68400 dollar bo'lish deyapti. Telefon qilinglar, yana bir maslahat qilamiz. Variant yo'llarini gaplashaylik. Yo'qmi? Undan keyin telefon qilishmasin. Bankchi bank, bo'yki. Bank endi 2-3 kunda ichida bersa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bankdan pul olsanglar bo'laveradi. Soat 10:00 dan keyin O'zbekiston vaqti bilan 22:00 dan keyin iltimos bezovta qilmanglar. Telefon nomeringiz 97. Aha. 210-008. Bo'laveradi. Aka bozoringiz bersin. Do'stlar, aloqaga chiqinglar, xudo xolosa pulini gaplashilinadi. Bunisi 2016. 17 yil minilgan. 1 yil olib qo'yib saqlagan. Kraskasi toza. Bir tomchi krasi yo'q. Petnoy ruxtovkachi. Yurgani qancha ekan? 80 ming yurgan o'rtoqlar. Yetilsa 1000 qaytaveradi. 1000 dollar tushib beraverasiz. Aytib beramiz. Eshitdinglar o'rtoqlar, bir tomchi petnoy chiqsa 1000 dollar aytgan narxdan tushib beraman, jaqqa javob deyapti. Gap yo'q. Qayerdagi mashina ekan? Gebrid, Sons. Akalar gidravlika, antipriz, podravniklari, akkumulyatorlari ona holati. Nima deysiz? Radnoy. Zavodskoy o'ziniki. Zavodskoy. Yap-yap va bu tomonga ko'rishlar ekan. Oldi orqa pechat. Pastga tushmaydi. Mashina xudo xolasi ideal darajada. Kamchilik yo'q aka. 20 gazi. 2020. Nechtali? 100 talimi? 100 tali gaz bilan o'rtoqlar, mana balonlarning ko'rinishlari va hurmatli do'stlar ko'rinishlar holati. 15 balon. Powerotning ko'rinish holatlari hamda avtomashinaning ichki holatlari. Salonlar: Linonum, Polux, Centihol, Lux mana aka. Stekopodyomniklar, upravleniye holati oppa. Insen yangisini menda o'rtoqlar mana. Torpedamuska qismlari, magnitofon, orqa tomon sidenya, patologlarning holati xudo xolasa yaxshi akalar. Mana orqa ochiq. Gap yo'q. Akalar mana. Yong tomondan ko'rinishi. Nechilar eshiklarini ochilib yopilishga bormadi. Qirs-qirs deydi akalar. Mana top toza minaman deb niyat qilib pul to'playotganlar telefon qilinglar. Daje salonni podarishni nimalari ham bor ekan sumkachalari. Mana zapas balon ko'ryapsizlarmi chizig'ini? Tushmagan damkrat kuluchlar pollari top toza. Nech pul deyapmiz boyaki? 7700. 7700 kam bor. Variant yo'llarichi. Variant yo'llarichi. Variant emas, bank qilib beraveramiz. Bank qilib beraveramiz. Hozir aka necha puli bo'lsa chiqadi qolganiga bank? 5 puli bo'lsa, 4.5 puli bo'lsa, 4.5 ming yoki 5 ming pullar bo'lsa, qolganini bankdan olib bersanglar bo'laveradi. Naqdga bermaganingiz necha pul? Ko'rsatgandirsiz. Necha pul? 7. 7 qilishdi. Bermadingiz. Oz qoldi mahir aka. Necha bor? Nomeringizni aytib qo'ying. 88661-6003. 6003. Keyin ko'p akalarimiz aytyapti, yangilgacha 1000 dollar pulim sal yetmayroq turibdi. Mol qo'yini sotaman, bo'laveradi. Molingizni, qo'yingizni sotib bemalol ajdaniyani kelishaveramiz o'rtoqlar, 1000 ni yangilgacha qo'yib beramiz. O'sha gap, petnosi chiqib qolsa 1000 dollar pulidan tushib beradi ekan. Qancha? 2001 kraskasi top toza 115 ming yurgan oppoqini Nexia 1 akalar ko'rasizlar holatini. Petnoy ruxtovkasi ham yo'q. Saqlangan mashina 2001 bo'lsa 21-20 yil bo'layotganda pasti 22-chi yilga qarab ketmoqda o'rtoqlar. Petnosi ham yo'q, ruxtovkasi ham yo'q. Va ko'rasizlar mana so'z, buyog'i va bu tomon ko'rinishi. Holatlar akalar, akkumulyatorlar, gidravlika, antipress, podravniklarning ko'rinishi, ansarga holat. Motorda rasvod, xadovoy korobka. Mashinaning kamchiligi yo'q. Hamma yo'q zavod, qanday chiqqan bo'lsa shunday turadi. Metafon uchun taytmetafon kastali. Qayerdagi mashina? Qo'qondagi. Qo'qondagi mashinasi. Va akalar mana balon qismini ko'rishi, ichki holat kalpalarining ko'rinishi. Qo'qondagi mashinasi daje magnitofonigacha ham kasetali magnitofon ekan. O'rtoqlar 22 yil bo'lyapti pasti. Linonim qilamiz, polugin tashab qo'yibdi sidenchi hol, ichki holat va mana sizlarga patologlarni ko'rish. Hamda avtomashinaning bu tomon ko'rinishi. Gap yo'q. Avshipka, ko'tarib chiqaruvchi upravleniye. Qanaqa o'rtoqlar? Mana signalizatsiyalari ham birsalar birinchi mashinaga joyda bo'lgan, gap yo'q. 115 ming yurgan ekan. Magnitofonlar o'ziniki radnoy. Mana sizlarga bu tomon ko'rinishlari ham daje pechat zavod, zavodskoy ya'ni va avtomashinaning orqa tomon sidenya patolog qismining ko'rinishlari ham yaxshi ekan. Xudo xolasa ukam pulini ham kelishtirib beraman demoqda. Yurishtirishiga javob garantiya. Qo'qonni mashinasi, saqlangan mashina. Bu tomon eshiklarini ham ko'ringlar chakalar, mana ichki holatlar, chiqib tushish joylari, kirilar, daje paroglari ham yaxshi. Gap yo'q, hamda avtomashinaning orqa tomoni ko'rinishi. Mana bagajlari. Qancha yetdi benzin boyaga? 6 ta. 6 ta.
Yaxshi yapti kende 106 tam endi. Mana akalar ko'ringlarchi. Qani? O'rtoqlar, zavodga holatda zanglamagan. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi. Unda bu tomon 115 ming yurish bor ekan. Dantrat kuluchi. Yurgani ham o'zini halol, ha? Yili. Bir. Bir, bir. 2001. Nech bo'ldi biz endi buni, boyaki? 6.5 ming ozgina kamini qilib beramiz, hurmatli do'stlar. Variant yo'llarichi? Yo'q. Variant yo'llarini gaplashmaymiz, faqat naqdga o'rtoqlar. Barterichi, boyaki barteri. Qiziqqanlar, Nexus 2 ming ham almashtirib yuboraman deganlarga. Yo'q, faqat naqdga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90 5 86 85 86. Bozor nech pul qildi? O'tgan bozor 6 ga bermadi. Bermadingiz. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Aloqaga chiqinglar akalar, 2001 top toza 115 ming yurgan, pashti 22 yil bo'lyapti chiqqaniga, saqlangan mashina. Bir tomchi petnosi yo'q ekan. Nexus 2 2009 kraskasi bor. Yurgani qancha? 650 ming yurgan, sons motor akalar ko'ringlar. Va bu tomon ko'rinish holatlari. Va patronikaning ko'rinishlari ko'rasizlar. Gidravlika holat ko'rinishi ko'rasizlar va bu tomon ko'rinish holatlari. Bu tramblyor aka? Shunaqa, sons tramblyori. O'rtoqlar, xudo xolasa, qaniychi usitirlar nima deyapti? Usitirlar bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi. Generalni beramizmi? Generalni beramiz. Motorda rasxod, xadovoy, korobka. Yo'q, yemaydi, korobkasi ham yaxshi. Bo'laradi va mana balon qismidan ko'rinishi ichki holat parokkiyar kalpaylar. Kalpay yo'q ekan o'rtoqlar, hamda avtomashinaning ichki salonlari. Leonim qilingan, polik tashlangan, sinchi xol, eshiklar afshibka, ko'tarib tushirguch upravleniya hamda bu holat ko'rinishi. Bu tomon ko'rinish holatlari stokalar yaxshi. Va kir mana tom qismlarining ko'rinishlari. Hamda avtomashinaning ichki salonlari, torpedaning ichki qismlari, magnitofon, bu tomon ko'rinish sinchi xol, patolog holatlari. Gap yo'q, mana sizlarga pioner kolonkachalar. Hop, signallar ishlab yotibdi. Ko'zoni mana shu port tomonda ham stokalarini ko'rsatadigan. Aka mana stoka holatlari. Aka mashina qayerdiki? Qayerdiki? Farg'ona, O'zbekiston rayon. Gap yo'q. Orqani bosib qo'ying iltimos. Bossam ochilmadi men. Ani kalit ochilami bo'lki? Orqa tomon, o'rtoqlar nima deyapti? Ko'ramizda hozir. Mana orqa tomon ko'rinishlari. Gap yo'q, choklari hamda bu tomon ko'rinishi chok qismlari, gaz balon, pollari, zapas balon, damkrat kuluch mana sizlarga va bu tomon ko'rinish pol qismlari hamda bu tomondan ko'rasizlar. Gap yo'q, xohlasa pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz. Qani, boy aka narxi nech pul buni? 5 dan o'tib beramiz. 5 dan o'tib beramiz. Variantga gaplashaylik. Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q. Mashinaga barter qilsak-chi? Damazga bo'lsa qilamiz. Damazga bo'lsa qilamiz. Bo'laveradi. Bankdan pul bersak bo'ladimi aka? Farqi? Farqi. Nechi bersiz bu? 42 43 atrofida naqsa nima deganlarga? Bilmaydim. Nechiga bermadingiz? Savdo bo'lgan yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90 856 23 37. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Gap yo'q. Damazlar bo'lsa ham bemalol barter qilaveramiz. 20% kraskasi bor, 2009-yil ishlab chiqarilgan akalar, ko'raverasizlar holatini. Xo'p, oldi orqa pechatmi aka? Bu sitr o'zinikimi? Mana akalar, oldi orqa xudo xolosa pechat, oldi orqa toza, bu sitrlari ham radnoy, viska power akkumulyatorlar, mana ko'raverasizlar holatini. Bu tomon ko'rish gidravlik antipress, motor qanaqa? Donsmi? Dons motor, ko'ringlar. Rasxod, xadovoy, korobka. Mashinada xudo xolosa hech qanaqa kamchilik yo'q. Bo'laveradi va mana kelar ko'ringlar. Generalni beramizmi, boy aka? Beramiz. Generalni beramiz, xohlasa o'tkazib olasiz. 15 balonlar o'rta holatda, mana krilalari bu tomon ko'rinishi va poworotinglarning ko'rinishi. Avtomashinaning ichki holatlari linonim qilingan, eshiklar afshibka ko'tarib tushirgichlar, torpedalari kojinni, barlari kojinni, sizinchi xollar, patolog qismining holati ham yaxshi va bu tomon ko'rinishi stoka holati. Ko'rasizlar. Gap yo'q akalar. Mana ko'ringlarchi, orqa tomon patologni qaranglar akalar, jap bo'lakchay va kojinnida qilib qo'ygan. Gap yo'q. Hamda bu tomon ko'rinish holatlari, chiqib tushish joylari, eshiklari gap yo'q. Orqa tomon va bu tomon ko'rinishi.
Korolasizlar. Va hurmatli do'stlar, bu holatdan ko'rinishlar. Ko'rdinglar? Aha. Bu tomon ko'rish choklari ham yaxshi. Gaz balon, zapas balon, damkrat kluch. Mana sizlarga qo'llari. Ko'rdinglar holatlari. Yo'q, yo'q. Aka, nechi pul deyapmiz buni? 5000 kamini bor. Akalar, 5000 kamini qilib beramiz. Ko'ringlar. Variant yo'llarga gaplashamizmi? Variant yo'llarga gaplashamiz. Barter, bankdan pul berish. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Naqdga qanaqaga bitadi? 43 40 dollarga? Yo'q, 40 berilgan yo'q. 4400 qilish tuji. Bermadingiz. Qos qoldi mahr. Endi aka, yana bitta mo'y yangigacha 1000-1000imiz yetmay turibdi. Mol qo'yimni sotib uzoraman deydiganlarga nima deb qo'yay? Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 589 0818. 0818. Aloqaga chiqinglar, ajdaniyasi bor. Bankdan pul olishlar bo'laveradi, naqdga 44 ga berilmayapti. 2013 Dons motor, kraskasi toza akalar, yurgan qancha desak? 290. Qayerdagi mashina? Generalni beramiz. Oldi orqa pechat, usitlar radnoy kraska toza bo'lgandan keyin Delco akkumulyatorlar akalar mana. Dons ko'rasizlar. Hamda panoramiklarning ko'rinishi. Ko'ringlar holatini. Xudo xolasi ukam, chiroyli qilib kelishilgan narxda beramiz deb. Gidravlika antispress. Qanaqa aka, motorda rasud, xadovoylar, korobkalar. Konkret mashinada kamchilik bormi? Yo'q, yo'q, xudo xolasi. Mashinada kamchilik yo'q. Aynan minadigan ekan ekanlar. Ko'rlar va mana balonlari, holatlari 15 balon, ichki holat, kalpaklarning ko'rinishi. Hamda akalar bu yerda signalizatsiya va avtomashinaning ichki salonlari linonim qilingan, sinchi xol, barlar, tarpidan uska qismi, Lacetti yo'q. Eshiklar afshibka. Salon prostoydan luks qilingan ekanda. Xudo xolasi, salon prostoydan luks qilingan. Va mana akalar orqa tomon sijini, patologlarning ko'rinish holatlari ham yaxshi. Bo'laveradi. Akalar, eshitdinglar, salonlar luks. Shunda Dons Lux faqat bez konditsioner bo'lyapti. Orqaga parda tutilgan va mana sizlarga bu tomon ko'rinishi. Chiqib tushish joylari, krila paroglar, yaxshi. Hamda avtomashinaning orqa tomon ko'rinishi. 818 ekan nomeri. Gap yo'q. Nexia 16. Temir metan, gaz balon, zapas balon, damkrat kluchlar bor. Mana pol qismlari ham ko'rasizlar. Avtomashinaning oldi, orqasi pechat. Gap yo'q. Va bu tomon ko'rinishi. Chok qismlari hamda bu xot ko'rinish choklari ham yaxshi. Anicha akamiz nechi pul der ekan? Aka, nechi pul deyapmiz buni? 6000 kami bor. Variantga gaplashaylik. Gaplasha olmaymiz. Mashinaga barter qilsak-chi, aka? Unga bo'laveradi. Bankdan pul bersa? Bo'laveradi. Matiz Spark bemalol telefon qilsa gaplashaveramiz. Mashinasini holatiga qarab o'rtoqlar bilisminsini kelishilgan holatda gaplashamiz. Bozor nechpa qildi endi? Sir bo'lmasak, oshno g'ayni qo'ni qo'shdi. Oz qoldi mahr. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 646 5575. 5575. Birar mingini yangilgacha qo'yib bersangiz kerak ajdaniya qilib, buzvorishga. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. 53 54 qitda toza 2013 ga telefon qilinglar. Sons Tramblyor 2008, kraskasi toza, gazlari bor ekan. Oldi orqa pechat ekan mana. Bu tomon ko'rinish padraning holatlari va chok qismlar, anchamuncha chizlar bor. Bo'laveradi. 8 manakar birkalari. Yurgani qanaqa bo'yiga? Yurgani 170 ming. 170 ming yurgan Atlanta akkumulyatorlar bu tomon ko'rinishlar. Generalni beramiz? Beramiz. Motorda rasvod, xadovoy, korobka? Zo'r, zver. Yurishiga javob. Zver bo'laveradi. Mana balon qismlari o'rta holatda, ichki holatlari kalpaklar. Va bu tomon ko'rinish parotinglari hamda ichki holatlar. Linonim qilingan, polk tashlangan diodlarni ko'ryapsizlar. Sinchi xol, ko'zimli bar, bu tomon ko'rinish patolog qismlari akalar hamda eshiklar. Afshibka, siklopodyomniklari xudo xolasa yaxshi. Xo'p, akalar, mana tarpedalarga ham ko'zimli xollar. Qanichi? Orqani ochib bering endi, boyaga bitta. Qanaqa ekan bu? Finans partner, kreditlar. Ma'lumot beramiz buni ham xudo xolasa. Hamda akalar mana ko'ryapsizlar holatini. Ko'ringlarchi? Va hurmatli do'stlar, orqa tomon ko'rinish pollar. Orqa pechat aka. Ha, o'sha tana. Zapas balon pollarini ko'rib qo'yasizlar va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi. Hamda avtomashinaning bu holat ko'rinishlari. Va o'rtoqlar mana ko'rib o'zlar baho beringlar. Nechpul deyapmiz endi boy aka buni kelishtirib? Pullar bor mana.
Bol, germanski pul. Narxi? Narxi 5700 dan tushib beramiz. 5700 tushib beramiz. Variantga beramiz. Beramiz. Necha puli borga? 4000 puli borga beramiz. 5700 deb turib 4000 puli borga variantga berasizmi? Naqdga 5 tipasida qilib bermaylikmi? Yo'q, yo'q, tevas 5 tevas. Tevas. Bo'laveradi. Matiz park bo'lar, bemor aloqa. Parter bo'laveradi, любой mashinasi bor. Yo'q, qanchada siz buni? 177. O'zini halol. O'zini halol. Bo'laveradi, aka. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 lik. Aha. 481. Aha. 1094. 1094. Bermaganingiz necha bo'lsa bo'lmasin? 52 ga bermadim. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Akalar 2009 navbatdagisini ko'rasizlar. Kraskasi qanaqa buni bo'y ekan? Bu ham top toza. Yurgani qancha? 263 ming. 263 ming yurgan avtomashina. Va akalar ko'ringlar, balon qismlari, ichki qavatlar, kalpaklari, balonlari yap-yangi. Bolalar salonlarini ko'ryapsizlar akalar. Ko'ringlar, eshiklar afshib qilar, tarqalgan ustki qismi, patologlarini ko'ringlar holatini. Va o'rtoqlar. Bolaga qo'lingizni olib qo'ying. Assalomu alaykum. Nomerda 69 99 yozasiz. Men beraman nomerni. Siz buni sen qo'lib oxirgi nomerni ko'rasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinishi mana. So'z bunisi gibrid ekan, ko'ringlar konditsionerlari bilan. Yurish turishi hamma yo'lga javob bermoqda. Bo'laveradi. Boy aka, buni narxi necha pul deyapsiz? 5800. Variant yo'llari? Bor. Bo'laveradi mana akalar. Barterichi barteri. Barteram o'ynaveramiz. Barteram o'ynaveramiz. Bu tomon ko'rinish holatlarini ham ko'rasizlar o'rtoqlar. Bu avtomashina. Besharasi mashinasi Qoramullaniki. Beshari Qoramullani mashinasi. Gap yo'q. Naqdga 5 ga ketadimi? Necha pulga ketadi? Yo'q, 5 4 ga bermayapti hozir. 54 qilishdimi? Qildi. Qazlashmang aka. 5400 ga bermadingiz. Ha. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 lik. Aha. 481. Aha. 1094. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin akam. Aka. Sog' bo'ling. Ko'xonim bir ora-orada sariqlarini ham ko'rsa deganlarga 2009-yil ishlab chiqarilgan sapsarig'idan buferi qop-qorasidan o'rtoqlar. Ko'rasizlar holatini avtomashina. Va bu tomon ko'rinish. Qanaqa buni? Kaltagi bormi? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Oldi orqa pechatmi? Butunga sepilganmi sariq? Butunga sepilgan. Aha. Boy aka, bu sariqda ham ikki xili bo'ladi-ku, o'chadigan, o'chmaydigan. Qaysi biridan bu? O'chmaydigan. O'chmaydigan. Generalni beramizmi? Generalni ham o'tkazib ham xohlaysiz. Xohlasiz generalni, xohlasiz o'tkazib olaverasizlar. Balonlar aka, to'xtaladigan bo'lsak, mana ko'ryapsizlar. Balonlarni almashtiramiz ekanda. Kalpaklar, ichki qavatlarni ko'ryapsizlar, chishlar yo'qolib ketgan. Bo'laveradi. Motor rasxod, xadovoy korobka qanaqa? Akalar, tramblyor ekan motorlar, delkor akkumulyator, gidravlik kanspress, bu tomon ko'rinish panoramasi. Holati. Yuryapti mashina. Bu tomon ko'rinish holatlari. Ko'raverasizlar. Bu shuni tortib qo'ying boyiga. Balon qismining ko'rinishi, ichki qavatlari ham yaxshi. Motorda rasvod, qadimiy, korobka. Yog' yemaydi. Xudo xolasa, bexajolat. Gap yo'q. Zafto mashina ichki salonlar akalar. Linonim qilingan, chim tashlangan, senchi xol, kojinli bar, bu tomon ko'rinishi, stoyka qavatlari. Agar hamda avtomashinani afshibga ko'tarib turguncha upravleniye. Tarpedalarning ustki qismlari mana sizlarga ko'rinishi, orqa tomon sideniye, batalon qismlari holati yaxshi. Bo'laveradi, xudo xolasa pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz demoqda. Qani akalar, orqa tomoni mana sizlarga choplari. Temir metan, zapas balon, pollarini ukam deganlarga mana zapas parda. Sizlarga qop qismlari ko'rasizlar holatini. Bu tomon ko'rinish pollari hamda mana holat. Butun ustiga sepilganingizda boy aka, bu qora bo'lganmi? Qora bo'lganmi? Narxi necha pul edi? Buni 3.5 dan o'tib beraman. 3.5 ming akalar, kamini qilib beramiz. 2009 butun mashina. Variantga gaplashaylik. Kam beraveramiz. Variant kam beraveramiz. Necha puli borga? 1000 puli borga chiqadimi? Yo'q, yo'q, 2000. 2000 puli bo'lsa, qolgani uzvorishga. Bo'laveradi, aka, 2000 naqd pullar bo'lsa, qolgani uzvorishga. 2-3 oyga. Aka, naqdga necha pulga bermadingiz endi, sir bo'lmasa? Endi hamma har xil qilyapti. To'g'riga bitami mashina? To'g'riga 3 ga bitami mashina? Bitmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying. Telefonimni yozib olasizmi? Telefon nomeringiz. 91 lik. Aha. 696. Aha. 38. 31. 31. Vatandoshlar, telefon qilinglar. Yurgan qancha dedik? Yurganidan probegim 600 ming. 600 ming yurgan o'rtoqlar, 3.5 ming kamini qilib beraman demoqda.
Gidete şu 33'lerge bemalol olib ketishingiz mumkin. Gap yo'qmi? Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar. Davom etamiz. 97-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq Nexia 1 Corolla sari avtomashinaning holatini ko'ringlarchi. Xudo xolasa pulini kelishtirib qo'yib beraman deya. Polni kraska deyapti. Oldorqa qanaqa buni, boy aka? Balon qismining ko'rinishlari, ichki holat barokka yaradi. Balonlari holati ko'rinishlari va avtomashinaning ichki salonlari ko'ringlarchi. Kraskasi polni, linonim, polux, nechixol, prostoy, ichki tomon patolov qismlari va bu tomon ko'rinishlari, afshivga ko'tarib chirgichlari. Gap yo'q. Orqa. Akalar. Oldi. Aka, kaltagi bormi mashinaning? Kalta yo'q. Ayba qizilda oq bo'yalgan. Oq bo'yalgan. Qutun ustiga sepgan. Qutun ustiga sepgan. Endi 900 ming yurgan o'shanga to'g'ri endi nima bo'lgan? Hali ulangan joyi yo'q-da. Bo'laveradi. Usitr qanaqa? Bunday kalta bo'lishi mumkin. Usitr o'zinikimi? Ulanim yetmagan. Usitrlarning ko'rinishlari qanday? Ko'rasizmi? Almashgan bo'lish kerak. Almashganmi? Bu almashgan bo'lishi kerak. Akkumulyator podravniklarining ko'rinishi sons tramblyor aka. Propan ekanda. Qancha yuryapti ham propanga bir zapravkaga? 540 kilometrga 160 ming to'ladi. Uyda arzonga to'ladi. 60 ming to'ladi? 3700 dan tuyapti. Ha. Ana sizlarga holat aka. Va bu tomon ko'rinishi, patolog qismining holati yaxshi. Ha, uyda ham to'ldirishyapti-yu akalar. Bo'laveradi aka. Va bu tomon ko'rinishi akalar, ko'ringlarchi holatini, zapas balon, damkrat kluch, pollari, bu tomon ko'rinish holatlari hamda bu holatlar. Jo'jonim chokini deganlarga mana chok qismining ko'rinishi. Aha. Bu tomon ko'rinishi chok qismlari ham yaxshi. Bo'laveradi. Dani moment, mashina nima kamchilik bor? Shundan gapiring. Qo'yganman, reaktor qo'ydim, antifriz qildim, to'rtta balon qo'ydim. Ishlamaydigan joyini o'zi yo'q. Ishlatish kerak. Minish kerak xolos. Uyga minish kerak. Bu faralari ham juda bo'lakcha ekan o'rtoqlar. Ko'rasizlar holatda. Pul topadigan mashina. Bo'laveradi. Nechta pul deyapsiz buni narxini? 3000 yotib beraman. 3000 kami bor. Variantga gaplashaylik. Variant emas, bank qilib beraman. Bank qilib berasiz. O'zi arzimagan pul u. Sizda endi pul ko'pdagi. Ashuncha arzimagan. Ey, mashina pulni aylantiramiz-da biz. Naqdga 22 larga bitta mashina dangal. Yo'q, men nimaga? 208 larga bitta oxir. Mo'ljo shunaqa. Oxir taqilgan o'sha. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 lik. 98 3322. 3322. Bunisi vatandoshlar ko'ringlarchi avtomashina holatini. 98. Top toza. 10% bor ana shu eshikda. Eshikda. Hozir pechat oldar. Oldi orqa pechat. Yurgani qancha endi buni? Yurgani 500 ming toza. 500 ming toza o'zini xalola. Balonlar lekin o'rta holatda ekan buniki. Ichki holat kalpalarning ko'rinishi. Bo'laveradi. Bu ham sons tramblyor akalar ko'ringlar. Bu tomon ko'rinish holatlari va podramniklarini ukam deganlarga. Nexia bir qiziqqan akalarimiz bor. Ukam deydi, toza bo'lsa bo'ldi, pulini mana shtirini sanayman deydiganlarga mana. Sizlar uchun. Hamma yo'q ishlaydi. Motorda rasodlar yo'qmi? Yo'q. Yurish turishiga javob. Generalni beramizmi bo'y aka? Beriladi. Generalni beramiz aka. Mana signalizatsiyalar, o'zimizning mashina. Ko'ringlar, ichki qavatlar linonim qilingan, polik tashlangan, sideniya mana. Salonlari ham jab bo'lakcha afshib keladi. Patolog qismlari. Nima deysiz? 1-2 masalas. Bo'laveradi va mana eshiklarining ko'rinishi aka. Upravleniya bakoyliki asosan stoykalar. Ko'rasizlar holatini. Mashinani ukam ancha-muncha yurishiga javob deyapti, holati ham yaxshi. Bemalol gaplashamiz deyapti mana. Linonimlari, poliklari qayerdiki bu? Aka? Jovdiki? Bo'laveradi va Yangi Qo'rg'ondami? Qo'rg'on desa biladi hamma. Yangi Qo'rg'on tanimiz lekin. To'g'ri. Yangi joy Yangi Qo'rg'onda joylashgan. Va bu tomon ko'rinish holatlari. Gap yo'q. Aka, bu nimani o'rni hozir yopishtirib qo'yibsan? Narginda ham ko'rdim. Antinami? Antinani o'rni yopishtirib qo'yganmi? Bo'laveradi. Gaz balon, pol qismining ko'rinishi va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi o'rtoqlar. Oldor qo'ygan pechat deyapti, o'zimiz minib yurgan sinaqta mashina. Bunisi necha pul? Bo'lishmaydi deb qanday sizga? O'rmang deyapman, generalni esa 100 dollar o'tib beraman. 3900 ga beraman. Bozor nechta pul qildi endi buni? 307 qildi, 7 tala. Bo'laveradi. Bergan edi. Bank yo'llari bor, unga o'xshab. Ikkovi ham bank. Ikkovi ham bank yo'li bor Jiguli. Ko'rasa qoladi. Nech pulga? 1000 dollar. 1000 dollarga berib o'ramiz. Bo'laveradi. Gazlar bor. Buni orqasini atay o'zingizlar o'tkizgansizlar shekilligi. Gap yo'q aka. Yili nechchi buni? 74. Qanaqa motorlarini ustitir qilib yuborganmisizlar buni? Ko'ringlar aka, motor qismining ko'rinishi va bu tomon ko'rinishi. Qani bitta ovozini eshitaylik aka? Nima qolgan? Nima qolgan?
Kecha o'zi nima qildingda? Nima desam bo'ladi? Go'nka qildinglar, nima qildinglar? Qarochi buni charaf kela qirtillardi. Ha. Ko'rsatdi. Aha. Stati qo'shmay qoldi. Faqat bozor va bu tomon ko'rinishi muhokotlar. Hozir bozor tugashini kutasizlar. Endi bozor tugashini kutamiz endi. Shu 1000 dollar deyapsiz endi. 1000 dollar beraman. Kamini qilib beramiz. Zo'rda. Kamini qilib beramiz. Voy aka. Somda 10 million bersa 1000 dollar desak, mendan ham katta ekan lekin mashinangiz. Shunaqa lekin. Metani ham, metani ham 5 million. Metani bor. Bo'laveradi o'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lishini hech pul buni, sotilishini ayting. 10 million somda. Somda 10 million som. Aloqaga chiqinglar o'rtoqlar. Nexia 1, Nexia 1 Jiguli telefon qilasizlar. Xudo xolasa kafolatli qilib beraman ukam demoqda. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93lik 098 3322. Bo'laveradi. Aka bozoringiz bersin. Hop, aka. Sog' bo'ling.